Rahmat, do'stlar. Rahmat, do'stlar. Yo'q, hello do'stlar, sizlar bilan Sadazm Gamer. Bugun sizlar bilan video olamiz. Qani, go. Do'stlar, sizlarga juda ham juda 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 rahmat. 20 ta obunachi qilibsizlar. Bu mening orzuyim edi. Давай, go. Do'stlar, 30 ta obunachi qilinglar. Давай, ketdi. Do'stlar, biz endi yaqinda Mastercraft o'yini, 2023 yilda chiqarilgan mana shu o'yinni o'ynab chiqaraman. Xudo xohlasa, do'stlar, bitta video chiqaryapman. Uning uchun Biznesmen 3, Biznesmen 3 uchun sizlar Biznesmen 2 ga 20 ta like. Biznesmen 2 ga 20 ta like qilinglar, do'stlar. Keyin Biznesmen albatta 3 seriyasi chiqadi. Do'stlar, agar mani videolarimni VPN dan ko'rsanglar, menga moddiy tarafdan yordam bo'lgan bo'lardi. Do'stlar, kattakon rahmat 20 ta obunachiga. Bugun sizlar bilan Sadazm Gamer bo'ldi va qani, go, do'stlar, yana obuna, obuna, like, подписка, go, comment.